Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Bugun 27 iyun kuni Afrika Kubogi doirasidagi 2-chi tur uchrashuvlari bo'lib o'tadi. Dastlabki turda Qirg'izistonning Neftchi jamoasini ishonchli tarzda mag'lub etgan Sug'diyona 2-chi turda Tojikistonning Seska jamoasi bilan kuch sinashadi. Bugungi bellashuv Toshkent vaqti bilan 22:00 da boshlanadi. Futbol TV orqali translyatsiya qilinadi. Voqealar rivojini kanalimiz orqali kuzatib boring. Sog' va salomat bo'ling.